payg'ambarimiz alayhissalom aytadilarki ashabi kan nujun bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum deganlar mani sahobalarim osmondagi yulduzlarga o'xshaydilar misoli ularni qaysi birlariga ergashsalaring albatta hidoyat topasizlar deganlar ya'ni bilasizlar osmondagi yulduzlar bundan qanchadir yuz yillar avval xarita hisobida lokatsiya hisobida karta hisobida ishlagan bilasizlar sabab u paytlarda texnika rivojlanmagan bunaqangi bitta telefonga kirib namangan deb yo andijon yo farg'ona deb yozsangiz shunday chiqarib bermagan osmondagi yulduzlar xarita bo'lgan bu yulduzga qarab ketamiz shu yerda saudiya shu yulduzga qarab ketamiz shu joyda falon joy deb topib foydalanishgan shuning uchun xuddi sahobalarni jannatga olib boruvchi xaritaga o'xshatyaptilar rasululloh alayhissalom xohlagan sahobangiz jobir roziyallohu anhumi abu bakrmi umarmi usmonmi bilolmi farqi yo'q yuz mingdan oshiq sahoba bo'lishgan roziyallohu anhum alloh ulardan rozi bo'lgan bo'lsin o'zi olloh rozi bo'lganligi haqida qur'onda xabar bergan shularni rasululloh alayhissalom xuddiki xaritaga o'xshatyaptilar ular nimani xaritasi edi ular davlatni xaritasi emas edi ular sahobai ikromlar jannatni xaritasi edi qaysi birini yurgan yo'liga bitta ushlab ergashsangiz sizni siz, to'g'ri jannatga yetaklab olib boradi degani bu degani nimaga bu darajada bularga baho berildi sabab payg'ambarimiz alayhissalom musulmon shaxs qandoq bo'lishi kerak ekanligini yuzga yuz din yuz foiz komil bo'lgan akmaltu lakum dinakum deydi olloh qur'onda bugun sizlarni dinlaring mukammal bo'ldi telefonni zaryadi to'ldi yuz foiz deydiyu din yigirma uch yilda yuz foiz mukammal bo'lgan bu degani dinga qo'shish ham kerak emas olish ham kerak emas dinga aqllilarni aqli bilimdonlarni bilimdoni shustriylar shustriyli kerak emas din komil bo'lgan olloh komil qilgan bundan nuqson yo'q kamchilik yo'q bunga qo'shib mana bu joyi oshiqcha deyishga hech kimni haqqi yo'q faqat ahmoqlar shunday deyishi mumkin deyapti ham ana din yuz foiz mukammal bo'ldi shunga yuz foiz amal qildi rasululloh alayhissalom va o'zlarini yuz foizga o'zlarini payg'ambarga o'xshatgan sahobalar yuz foiz amal qildi